Ye. Voho, nima qilyapsan? Uydagilardan so'rasam, zalga chiqib ketdi deb shug'ullanyapsan. Ye. E, araqni xotinni qilayotgan ishini qaranglar. Ye. Bugun diyetadamisan? Ichmaysanmi bugun? Ye, ana o'mbak. Ye. Kimniki chiqar ekan tepsini? Yomon tepyapsan. Araq ham yomon tepadi, bilasan sen? Bor. Shug'ullan. Ye. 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 Oho. Uyalib turaverma. Katta bo'lib ketasan deyman. Aka, yaxshimisiz? Anaqa anchadan beri zalga chiqargansiz. Qarang, man ham zalga chiqib ozmoqchi edim, lekin foydasi bo'lmagan. Nima qilsam ekan? Ha, ana o'rtoq suribdi-yu. Ana shu yo'qotgan hammaga xalaqit beryapti. Bor, keti. Ha, shug'ullanaver.